Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Biz yangi o'yinimizga start berdik. Bu o'yinimizda bilet narxi 3000 rubl, bilet soni 9290 ta. 5 ta bilet olsangiz bitta, 10 ta olsangiz 3 ta qo'shib beriladi. Bir kishiga 20 tadan ko'p sotilmaydi. 20 ta bilet olsangiz 6 ta bonusi bilan 26 ta bilet yozib beradi. Do'stlar, bu o'yinimizga qo'yilgan prizlarimiz 100 dona 30 ming rubl, 5 ta 100 ming rubl, 2 ta 3 million rubllik pul prizlari bor. Bulardan tashqari главный prizimiz BMW XM 2024-yil, motor 4.4 gibrid, 653 ta ot kuchi. Agar pulini olmoqchi bo'lsangiz, puli beriladi. Narxi 17 million rubl. Bu prizlarimizdan tashqari boshida sotilgan 500 ta biletlar uchun har doimgidek отдельный sovg'alar bor, do'stlar. Sovg'alarimiz 10 ta 10 ming rubllik, 20 ta подарочный bilet va Ilhomjon Pardayev prizi. 5 talik o'yinimiz shartlari oddiygina: mana shu o'yinga hozirdan bilet olsangiz, biz boshida sotilgan 500 ta biletlar orasida o'yin o'tkazib, biz sovg'alarimizni topshiramiz. 500 talikda qatnashgan biletlar katta o'yinda ham qatnashadi. Sizda bitta emas, ikkita shans. Do'stlar, bilet xarid qilish uchun telefon nomerimizni kommentariyada qoldiramiz. +7 929 512 45 45. Shu nomerni сохранить qilsangiz, WhatsApp, Telegram, Imo bor. Xohlaganingizdan yozing, karta nomerlari kerak deb, operatorlar karta nomerlarimizni jo'natadi. O'zbekistondan ikkita kartamiz bor Zulfiya nomida, Tojikistondan kartalarimiz bor Vohidjon nomida, Rossiyadan kartalar bor akalar. Hamma kartalarni jo'natadi sizga. Shularning ichidan qaysi davlat kartasi sizga qulay bo'lsa, o'shanga 3000 rubl o'tkazib, chekini jo'natsangiz, bilet yozib beradi. O'yin Moskvada, akalar, mashina Moskvada, lekin siz xohlagan davlatdan o'yinga qatnashsangiz bo'ladi. Mashina olaman desangiz, kelib Moskvadan o'zingiz olib ketasiz. Pulini olmoqchi bo'lsangiz, pul uchun kelish shart emas. Pulini vatanga jo'natib ham beramiz. Faqat 1% bank haqi shu sizning priz pulingizdan to'lanadi. Eslatib o'taman, do'stlar, bilet narxi 3000 rubl. 5 ta bilet olsangiz bitta, 10 ta olsangiz 3 ta qo'shib beriladi. Bir kishiga 20 tadan ko'p sotilmaydi. Maksimum 20 ta olishingiz mumkin. 20 ta olsangiz 6 ta bonus bilan 26 ta bilet yozib beradi. Prizlarimiz 100 ta 30 ming rubl, 5 ta 100 ming rubl, 2 ta 3 million rubllik pul prizlari. Bulardan tashqari главный prizimiz BMW XM 2024-yil, motor 4.4 gibrid, 653 ta ot kuchi. Pulni olmoqchi bo'lsangiz, 17 million rubl beriladi. Do'stlar, shu bo'ladigan o'yinimizda hammaga omad.